Ona bola sigirni ro'zg'or bopidan, hamyon bopidan, hamma bopidan qidirib yurgan aka uka opa singillarimizga mana sizlarga bir dona ona bola sigirimizni yaxshisidan kelib qoldi. Assalomu alaykum, assalomu alaykum barchaga chorva olami obunachilari hamda mana bunday ona bola sigir ishqibozlari. Mana bugun biz sizlarga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani har doimgidek o'zimizni xonadondan sizlar uchun ona bolalarni puli yengillardan chiqarishlikda davom etyapmiz. Hafta kuniga aka ukalar chorshanba 2026-yil 29-iyul. Kimga sifati biz bergan ma'lumotlar yoqsa 95 059 33 36 ga aloqaga chiqaverasizlar. Eng qizig'i bolasi buqacha. Narxini zo'r qo'yib beraman aka ukalar. Xo'p, aka ukalar birinchi qoringa kurashchilari hali chiqmabdi molimizni. Yonidagi bolasi birinchi bolasi. Sog'dirishlari o'ta ham zo'r akalar. Yuvoshliklari yuvosh. Bo'ylari 114 molimizni bo'ylari akalar. Endi buni bir qator yuvoshliklarni ko'rsatib qo'yamiz. Mana akalar, yuvoshliklari o'ta ham yuvosh, to'tala tutagi ham ishlaydi. Xo'p, akalar 5 litr, 4 litr suti bor. Ko'p emas, suti 5-4 litr suti bor. Ag'a oxiringizga qarab akalar, ko'paytirish ham, ozaytirish ham o'zingizni oxiringizga bog'liq. Narxi akalar 25 million, ozgina kami sunnatiga o'tib beraman, bolasi buqacha. Narxi zo'r bo'ldimi? Bo'ylari 114 akalar. Kimga yoqsa aloqaga chiqaverasizlar. 25 million ozgina kami bor. Tez telefonni qilib ulgurib qoladigan joyi. Dastavkani bilasizlar, vodiy bo'ylab bесплатный vohalaga kelishilgan holatda akalar. Aloqaga chiqing. 25 million kami sunnatiga o'tib beraman. Bolasi buqachani narxi akalar qaranglar 25 million. Zo'r bo'ldimi narx? Bizga ham qulay tushdi, qulay narxda qo'yyapman akalar. Kimga yoqsa aloqaga chiqaverasizlar.